assalomu alaykum, Clash of Clans muxlislari, yana sizlar bilan O'zbekiston Time Clanidan biz. Xo'sh, men sizlarga bir har xil taktikalarni ko'rsatib o'tyapman videolarda. Bu safargi videoda bizga Kaban, Mak, Golem taktikasini ko'rsatib o'taman hozir. Bu borada klanimizda ancha saviyasi o'sib qolgan bolalar bor. Buni hozir ko'rsatib o'tamiz. Klanimiz O'zbekiston Time. Bir hafta bo'ldi kubokka o'ynayapmiz. Hozirda ko'rsatkichlar yaxshi. Hammasi joyida. Bir narsaga e'tibor berishlaringizni so'rayman. Bolalarni saviyasi qarab mana kvini ko'rib turibsizlar, mana podryad sanab o'tamiz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 13 ta. Bu kvimiz ham mana tak почти mana tugadi. 96 ga 97. Так, mana oxirgi ataka, bu manimcha tushunmadim, bu bonus bo'lsa kerak. Xo'sh, men sizlarga ko'rsatib o'taman o'sha taktikani. Kaban, Mak, Golem. Mana ko'rib tursizlar. Full emas unaqa. Baza. Ну, норм holatda. 26 ta kaban, 12 ta mak, 2 ta stina boy, 8 ta luk. 1-chi level golem, klanda 5-chi level, karol 10, karaleva 6-chi level, 3 ta jon, 3 ta tezlik, 1 ta bu o'ldirayotgan. Xo'sh, kuni atakani ko'rib o'tamiz. Bu narsa ham klanni o'ldirishga, bu taktika ham qaradi va qaror. Karol, karaliva ketdi mana. Kaballa mana ketdi. Zaklina, Zaklina. To'rtinchini qanday magik. Mik ostida o'ynayotgan ishtirokchimiz. Ancha saviyasi oshib qoldi. Bu abdu borada o'tgan videoda ham ko'rsatib o'tdim shekilli. Mana hal zashitalar hashta qolmadi. Golem hozirlashib 4-chi level ekan. Hali tirik. Butun hali yorilib ketgani yo'q. Махал. Анча мана кабалла ҳам ортиб қолди. Бу Мак исмли Никосда ўйнаган уканимизда 2-чи атакасида ҳам кўрсатиб ўтаман. Мисол бошқачароқ бўлган. Бу база эътибор берамиз. Бу база основный мана шу тактикага мос эди. Ko'rib turibsizlar. Chunki karol karaliva mana yerda mana. Shu nima deydi, bu ham qandaydir zashita vazifasini bajaradi karaliva ancha. Shuning uchun shu yerdan ham klan o'lyapti, ham karol karaliva. Bu ham eng yaxshi bir taktikalardan bittasi. Ham ko'rib turibsizlar mana zashitasini.
yani kurutte. Ya hoş bula adışmasa mix tavuğa. Manasla kurtutu tamam. Так. Oltinchi level. Baza nuqa full emas. Stena norm holatda sal. Karaleva 5, arbalet 2, karol 10. Vazdushniy oborona 6. Etibor beramiz zashtalarga mana. Abyom. Bazan ko'rinishi. Chistilishi. İkide bir tomonga qaratilgan. Atakani ko'ramiz. To'rt atakalardan bittasi bu ham. 3ta lava, 26ta shark, klanda 3-chi level lava. 4ta tezlik 5ta boshdi. Ko'ramiz. Королева Хали 3. Чинчилова яма очилди. To'g'ri taktikada bo'lmaydi-yu, lekin mana bu ko'rinishda ursa bemalol bo'ladi. Yaxshi, chiroyli. Chiroyli ataka bo'ldi deyish mumkin. Bizda bu klanda bu atakalar har kimda uchraydi. Sen bir poiz hal buldun. Klan da lava boraydı, bana çıkıp gitti. Mavilaşımca, klan da lava soruş biz açtı. Soblem verdim ben uylaşımca indi. Ne kandı? Bu navbatdagi g'alaba munosib raqib bo'ldi bizga bular. Chunki o'tgan safarga KVLda mana ko'rib turibsizlar, mana u darajada unaqa bo'lmadi. Bularni ko'rib turibsizlar, 95, 94, 51, 94, 51. Bitta yulduzcha hisobiga menimcha yutib ketdik biz. Munosib raqib desa bo'ladi. Bu bilan adashmasam 1, 2, 3, 4 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Mani o'ylashimcha bu bunaqa statistika O'zbekistonda eng norm kanallarida, norm kanal e'tibor beramiz. Men o'zimda ko'p kanallarda bo'lganim uchun bu ishonch bilan ayta olaman. Bunaqa statistika nima desam bo'ladi, topda turgan kanallarda yo'q, boshda. Men o'ylashimcha shunday. Men ko'p kanallarda, norm kanallarda bo'lganimcha aytibman. Hozircha mana O'zbekistonimizda birinchi o'rinda O'zbek O'z, mana ko'rib turibsizlar. Anchadan beri turishadi. Yaxshi. Faqat bu bo'lib o'ynashadi. Xo'sh, biz nechinchi o'rinda? Bir haftani ichida 34-chi o'ringa chiqibmiz. Xudo xolasa bu topga chiqish niyat bormi? Shu topga chiqamiz, xudo xolasa bu eng oldimizga eng katta qo'ygan maqsadimiz. Kelgusi KVLda yana
chiroyli atakalarni ko'rsatib o'tishga harakat qilaman. Shunaqa yuqori saviyada akademiyski shu shunaqa 9 tekstlarni olib 9 tekstlarni qabul qilamiz. Shuna KVda o'zini nomerini normal holatda yuzga urib chiroyli ataka qilayotganlarni taklif qilamiz. Klanda mana YouTube esa Sindor N, Telegramda gruppamiz bor. Klanga asosan Rustami Master chempionlar kiradi. E'tiboringlar uchun rahmat. Yana kelgusi KVlarda chiroyli KVlarni ko'rsatishga harakat qilaman. Kanalimga a'zo bo'ling. Yangi videolarda Clash'ga tegishli videoroliklardan xabardor bo'ling. E'tibor uchun rahmat.